Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joylardagi ijtimoiy-iqtisodiy holat bilan bevosita tanishish, sanoat korxonalarini ko'zdan kechirish, yangi loyihalarni belgilab berish va xalq bilan muloqot qilish maqsadida Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Tashrifning birinchi kuni tafsilotlari haqida hamkasblarimiz xabar qiladi. Har bir o'zgarish odamlarning yashash tarzi, ularning turmush sharoitlarini yaxshilashga xizmat qilishi lozim. O'tgan safar berilgan topshiriqlar amalga oshirilishi lozim bo'lgan loyihalar bugun Surxondaryoning umumiy qiyofasiga sezilarli ta'sir ko'rsatgan. Nafaqat viloyat markazi, balki eng chekka qishloqlarda ham katta hajmdagi qurilish, bunyodkorlik ishlari bajarilgan. Ilgari Surxondaryo uchun yod bo'lgan yo'nalish va tarmoqlarda ham o'sish yaqqol ko'zga tashlanmoqda. 2019-2020 yillarda viloyatni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturiga asosan 24.1 trillion so'mlik jami 690 loyihani amalga oshirish va 15200 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Mazkur dastur ijrosi doirasida viloyat tijorat banklari tomonidan joriy yilning sentyabr oyi holatiga ko'ra 444 ta loyihaga 1.1 trillion so'mlik kredit mablag'lari ajratilgan. Joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida 575.2 milyon so'mlik 263 ta loyiha ishga tushirilishi belgilangan. O'tgan davr mobaynida 696 milliard so'mlik 329 ta loyiha ishga tushdi va 2523 ta yangi ish o'rni yaratildi. Shundan sanoat yo'nalishida 89 ta loyiha o'rniga 108 ta, xizmat ko'rsatish yo'nalishida 111 ta o'rniga 137 ta va qishloq xo'jaligi yo'nalishida 63 ta o'rniga 84 ta loyiha amaliyotga joriy etildi. Prezidentimiz Surxondaryoga amalga oshirgan har bir tashrifidan so'ng viloyatda sanoatni taraqqiy ettirish, hududga xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, zamonaviy korxona va yangi ish o'rinlarini yaratish, qishloq xo'jaligini, xizmat ko'rsatish va turizmni rivojlantirish, eng muhimi odamlar uchun qulay yashash sharoitlarini ta'minlash bo'yicha katta siljish bo'ladi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyatiga tashrifini an'anaga ko'ra Hakim at-Termiziy maqbarasini ziyorat qilishdan boshladi. Yaratgandan xalqimizga tinchlik, farovonlik, mamlakatimizning taraqqiyotini so'rab Qur'on tilovat qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ulamolar bilan suhbatda mamlakatimiz tarixi, allomalarimizning boy ma'naviy merosini yosh avlodga yetkazish, ularni milliy va umumbashariy qadriyatlar ruhida tarbiyalash haqida so'z yuritildi. Jamiyatimizda mehr-oqibat muhitini mustahkamlash, bilib-bilmay adashganlarni af etib, to'g'ri yo'lga qaytarish, hayotda o'z o'rnini topishiga ko'maklashish, ma'naviy-ma'rifiy ishlarni kuchaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. O'zbekiston qishloq xo'jaligi sohasida ulkan salohiyatga ega, ayniqsa Surxondaryo zaminida yetishtirilgan har qanday mahsulot borki, uning bozori chaqqon. Bu esa hududdagi mavjud ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni hal qilish imkoniyati ham deganidir. So'nggi yillarda qishloq xo'jaligini isloq qilish va bozor mexanizmlarini joriy etish bo'yicha qator kompleks chora-tadbirlar amalga oshirildi. Paxtachilik haqiqiy foyda manbayiga aylandi. Mamlakatimizda sohaga yangi texnologiyalarni joriy etish, mehnat unumdorligi va ushbu tizimda faoliyat olib borayotgan ishchilarning ish haqqini oshirish maqsadida qariyb 80 ga yaqin paxta to'qimachilik klasterlari tashkil etildi. 2018 yilning 19 yanvar kuni Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Termiz shahridagi Jarqo'rg'on meva-sabzavot eksport korxonasiga tashrif buyurganida, viloyatda paxtani klaster usulida yetishtirish dasturi bilan tanishib, hududga ingichka tolali paxta navini moslashtirish va ekish bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar bergan edi. Bugun Prezidentimiz Angor tumanidagi Angor Surxon g'ururi paxta to'qimachilik klasteri dalalarida bo'ldi. Bu yerda davlatimiz rahbarining tashabbusi natijasi yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Tashabbusga mohirlik va ilmiy yondashilgani paxtalarning oppoq va qiyg'os ochilganidan ham ko'rinib turibdi. Hozirgi kunda Surxondaryoda 6 ta to'qimachilik klasteri tashkil etilgan. Ular jami paxta maydonining 67% dan ziyodini qamrab
qamrab olgan. 2020-yilda bu ko'rsatkichni 100%ga yetkazish rejalashtirilmoqda. Klaster rahbari va soha mutasaddilari bilan suhbatda alohida ta'kidlandiki, zamonaviy texnologiyalar va innovatsion ishlanmalarni joriy qilishda klaster muhim omil bo'lmoqda. Angor Surxon g'ururi mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham yangi ish uslubi asosida hosildorlik va mahsulotlarning raqobatbardoshligi oshirildi. Klasterning jami maydoni 9180 gektar bo'lib, shundan 8100 gektardan ko'prog'iga ekin ekiladi. Jumladan bu yil qariyb 5000 gektar yerda ingichka tolali paxta yetishtirilgan. Bizda ingichka tolali paxtani ipak paxta deb ham atashadi. Bu bejiz aytilmagan. Sababi silliq bo'lib yaltirab turgan paxta yaxshi paxta navlari qatoriga kiradi deyishadi olimlar. Bunday paxta shoyiga o'xshab silliq bo'lib, yaraqlab o'zidan nur taratayotgandek yaltirab turadi. Ayrim paxta navlarining tolasi esa qattiq va qalin bo'lib tolalar xurpayib turadi. Paxtaning shoyiga o'xshash silliqligi tolani qo'lga olib ko'rilganda ham yaqqol bilinadi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev shu yerning o'zida olimlar, dehqon, fermerlar, turli soha vakillari bilan suhbatlashdi. Davlatimiz rahbari Surxondaryoga katta rejalar bilan kelganini alohida ta'kidladi. Qanday ishlar qilindi-yu, odamlarning munosib turmush kechirishlari uchun yana qanday loyihalarni amalga oshirish lozim? Ko'pchiligimiz uchun oddiy ko'ringan masalalar ham davlatimiz rahbarining e'tiboridan chetda qolmadi. Iqtisodiyot, investitsiya, qishloq xo'jaligi, ijtimoiy soha, xullas, suhbat jarayonida barchasi qamrab olindi. Agar Surxondaryoda ishchi joyini qilmasak, sanoatni rivojlantirmasak, yo'nalishlarimiz bo'lmaydi. Har bir qadamda o'zgarish bo'layapti-yu, lekin hozirgi odamlarning talabiga bu ma'qul emas. Faqat paxta bilan xalqimizni boqolmaymiz. Paxta o'z yo'liga, mana paxtani va g'allani sekin-sekin klasterlarga berib, baribir oson bo'layapti-ku. Angorda maktabgacha ta'lim ham qilsa bo'lar ekan, detsadga ham bolalarni olib borsa bo'lar ekan, maktabimizni ham remont qilsa bo'lar ekan va hokazo. Biz oyoqqa turadigan davlatmiz. Jonajon vatanimizni, Surxondaryomizni mana men juda katta rejalar bilan keldim. Surxondaryoni ertangi kunini hamma soha bo'yicha qaysi rayonda nima qilamiz degan savol meni qiynaydi. Qishloq xo'jaligi bilan billa mana shu ijtimoiy soha, qancha bolnitsa quramiz, qancha yo'l quramiz, qancha detsad quramiz, qancha maktab quramiz, qancha pensionerlarga oyligini ko'paytiramiz degan savol hamma rayonda shuni qilamiz. Mana bugun olimlar kelganiga men xursandman. 30 yil ingichka tolalar bilan biz shug'ullanmadik. Tola charchagan, nav charchagan. Men ishonaman, bu nav imkoniyatlari juda katta. 40 sentini bemalol olamiz. Buning uchun faqat ilm kerak, domlalar kerak, tajriba kerak, manfaat kerak, pul kerak. Pul qachon bo'ladi? Daromad bo'lsa bo'ladi. O'zi umuman yerga nisbatan biz juda kam hosildorlik olayapmiz. O'zbekiston jannat makoni yurt. Shukr qilamiz. Hozirgi olib borayotgan ishlaringiz, mana paxtachilikda ayniqsa Surxondaryoda ipak ingichka tolali 2 yildan beri o'zingiz bosh bo'layapsiz. Mana hosilni ko'rib turibmiz. Buning daromadini hozir o'ylab tursak, bu aqlga sig'maydi. Kelajakda biz fermerlar hammasi shundan daromad olib xursand bo'lamiz. Ming rahmat. Fermer bo'lib, mulkdor bo'ldik, boy bo'ldik. Mana shu aytganingizda yaqinda 50 o'rinli bog'cha qurib, Mayavada ishga topshirdim. 11 kishi ishli bo'ldi. Nasib bo'lsa, mahalla guzari quryapman. Mahalla guzariga 8 kishi ishli bo'ladi. Shu biz har bir kelganingiz bizga bir sog' bo'ladi, faiz baraka bo'ladi. Ularim shu O'zbekistonimizga doim sog'omon bo'ling. Yerga o'zini mehrini qo'ygan dehqon O'zbekistonda eng boy bo'lishi kerak edi. Lekin ming afsus, iqtisodiyot ishlamagani uchun butun umr mehnat qildingizga daromad yo'q. Tasavvur qiling, nevarangiz, o'g'lingiz siz 50 yil qilgan daromadni u 5 yilda topadi. U ham quradi, mashina oladi, bolalari boy. Nimaga? Endi kechagi sizdan daromadingiz bilan bugungi daromad boshqacha bo'ladi. Klaster shunday qiladiki, daromadini fermer bilan bo'lishadi. Qachon O'zbekiston boy bo'ladi? Xalqimiz boy bo'lsa. Surxondaryoda terini qayta ishlab, o'zimizda poyabzal ishlab chiqarish korxonalar qilsak, 1.5 milliard dollarlik eksport qilishimiz imkoniyatimiz bor. Endi Surxondaryoni mol sigirlarini, qo'ylarini inobatga olsak, bitta shu sohada hali Surxondaryoda juda katta imkoniyat, ishchi joyi ta'minlash, eksport ta'minlash. Endi mana har bir klaster eng kamida 10 ming, 20 ming bosh qoramol boqadi. Nimaga? Klasterda o'zini shuluqa kunjarasi bor. O'zini biogaz qiladi. Hamma narsa shu klaster shu rayonni manfaati uchun ishlaydi. Yer xalqni boy qilishga. Parandachilik klasteri, g'allachilik klasteri, cholachilik klasteri, paxtachilik klasteri hammasi qoramol. Eng kamida 10 ming, 20 ming bosh qilamiz. Zotli qilamiz. Qancha sut ko'p bo'lsa, shuncha bolalarimiz sog'lom bo'ladi.
Prezidentimiz paxta dalasiga kirib, uning sifati tolaning mustahkamligi bilan yaqindan tanishdi. Albatta, g'o'zaga o'z vaqtida ko'rsatilgan e'tibor bugun paxta hosilida bo'y ko'rsatgan. Darvoqa, joriy yilda viloyatda 74078 gektar maydonda paxta yetishtirildi. Yuqori hosil qanday ta'minlandi? Bu yil prezidentimizning tashabbusi bilan zararkunanda hasharotlarga qarshi kurashish uchun davlat byudjetidan 120 milliard so'm ajratildi. Shundan Surxondaryo viloyatiga 13 milliard so'm yo'naltirildi. Biz yerimizga sarflanayotgan xarajatga nisbatan kam hosil olyapmiz. Nav bilan ilmiy agrotexnika bilan shug'ullanmay qo'ygandik. Mehnat unumdorligi, manfaatdorlik past edi. Aslida yerga mehr bergan inson boy bo'lishi kerak. Bizning maqsadimiz shu. Ilm bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezidentimiz ingichka tolali g'o'za navlarini ko'paytirish va ekin maydonlarini kengaytirish, olimlarni rag'batlantirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Eng katta xavf biz oxirgi 10 yil paxta agrotexnikasi bilan ilmiy umuman shug'ullanmadik. Eng yomoni suvchi ham ilmsiz bo'lib qoldi. Mexanizator ham, agronom ham, entomolog ham ilmsiz bo'lib qoldi. Paxtachilikda hamma sortlarni yana bir marta ko'rib, yana nima sharoit yaratsak bo'ladiki, paxta baribir klaster qildik. Klasterda bitta narsasi sizlar bilgan, sizlar manfaatdor bo'lasizlar. Klasterga nima kerak? Ilm kerak. Ekkan gektardan ko'proq paxta olish kerak. Mahsulot ishlab chiqarib bozorga chiqish kerak. Agar 20 yilda bu rivojlanganda edi, ilmiy nuqtai nazardan, sifat nuqtai nazardan, dunyo bozoridagi ilmimiz nuqtai nazardan o'tib ketardi. Bunga hamma asosimiz bo'lgan o'z paytida. Institutlar bo'lgan. Ming afsus, buni yo'q qilishga juda uddaburon bo'ldik. Buni manfaati, buni serhosildorligiga hech kim shubha qilmasa kerak. Bir paytlari 38 sentrdan birinchilardan bo'lib bajarardi Surxon. Shuni ekkanda o'shanda ilm rivojlangan. Bugungi kunda klasterda 900 dan ziyod ishchi va mutaxassis mehnat qilmoqda. Kelgusida qayta ishlashni kengaytirish orqali yanada ko'p ish o'rni ochish rejalashtirilgan. Bundan 20 yil muqaddam Angor tumani davlatga paxta topshirish rejasini bajargan ekan. Bu yil shu kungacha, ya'ni birinchi terimning o'zidan bu ko'rsatkich 80% ni tashkil etmoqda. Albatta, shu o'rinda klasterlarning ahamiyatini ham ta'kidlab o'tish joiz. Klaster mana shu maydonga ingichka tolali paxta ekkan, agar uni o'rta tolali paxta bilan solishtiradigan bo'lsak, juda katta farqni sezish mumkin. Misol uchun, tola uzunligi ingichka tolali paxtada 37-38 sm ni tashkil etadigan bo'lsa, o'rta tolali paxtada bu ko'rsatkich 23-27 sm ni tashkil etmoqda. Undan tashqari 60% ga ingichka tolali paxta iqtisodiy samarador hisoblanadi. Angor Surxon g'urur klasteri 4800 gektar yerga ingichka tolali paxta ekib, har gektar yerdan o'rtacha birinchi terimda 26 sentner ilg'or brigadalar 30-35 sentnerdan paxta oldi. Bu o'rta tolali paxtalarga nisbatan 1.8% qimmat turadi. Hasharotga, issiqqa juda chidamli paxta. Muhtaram prezidentimiz yanagil Surxondaryoda Qashqadaryoda ekish bo'yicha alohida taklif berdilar. Surxondaryo 40 ming gektar yerga shu navlarni ekadi dedilar. Agar 40 ming gektar yerga shu nav ekiladigan bo'lsa, o'rtacha bir xil hosil olingan taqdirda o'rta tolali paxta bilan 260 milliard so'm qo'shimcha daromad olish mumkin ekan, biz hisob-kitob qildik buni. 2017 yil muhtaram yurtboshimizning tashabbuslari bilan O'zbekiston Respublikasida yangi bir tizim yaratildi, klaster tizimi yaratildi. Bevosita bizani agrofirmamiz, fermerlar, dehqonlar hammasi manfaat ko'rib ishlarini amalga oshiryapti. Erishgan eng asosiy yutuqlarimizdan biri bu yetishtirgan mahsulotni bevosita o'zimiz yetishtirib olamiz, o'zimiz qayta ishlab olamiz, tayyor mahsulotgacha olib boramiz. Bu degani doimiy daromadga ega bo'lamiz. Qolaversa kelgusida biz kalava ip yugurish fabrikasini, trikotaj mato ishlab chiqadigan fabrikasini va paxta xomashyosini oxirgi iste'molchigacha tayyor mahsulot sifatida yetkazib berishni maqsad qilib olganmiz. Mana keyingi yillarda viloyatimizda juda katta o'zgarishlar bo'layapti. Eski binolar buzilib, ko'p qavatli chiroyli binolar qurilmoqda. Bozorlar, do'konlar qurilmoqda. Bular hammasi yurtboshimizning tashabbusi bilan bo'layapti. Endi tumanlarimizda ham mana ajoyib katta-katta binolar, ko'p qavatli binolar qurilib, xalqimizning yashash sharoiti yaxshilanadi. Biz bundan juda xursandmiz, minnatdormiz. U kishini ko'r, mana yana kuchimizga kuch qo'shilib, g'ururlanib yana ishlaymiz. Nasib bo'lsa yurtimiz chiroyli qilamiz, xalqimizning turmush hayotini farovon qilamiz.
tinchligi ta'minlangan, sarhadlari daxlsiz yurt taraqqiyotga moyil, buyuk ishlarga qodir bo'ladi. Taraqqiyot esa shubhasiz xalqning farovonligi oshishidan dalolat. Jahonga teranroq nigoh bilan boqib, ne'matlarning eng olisi tinchlik va osoyishtalik ekanligiga qayta-qayta amin bo'laveramiz. Yurtimiz tinchligi va sarhadlar daxlsizligini ta'minlash maqsadida milliy armiyamizning jangovar qudratini oshirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, tinchlik posbonlarining nainki jismonan baquvvat, balki ma'naviyati yuksak, zamonaviy bilimlarni o'zlashtirgan shaxslar bo'lish yo'lida sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Harbiylar va ularning oilalari uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida barcha choralar ko'rilayotgani ham ayni haqiqat. Bu fikrlarning isbotini Denov tumanidagi zamon talablarini o'zida aks ettirib, butunlay yangi qiyofaga kirgan Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrugiga qarashli harbiy qism misolida ham ko'rish mumkin. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qurolli Kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyev mazkur harbiy qismga tashrif buyurib, bu yerda yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishdi. Harbiy xizmatchilar bilan o'tgan ochiq va samimiy muloqotda davlatimiz rahbari bugunning harbiy xizmatchilari nafaqat jismonan chiniqqan, taktik jihatdan qudratli bo'lishi, balki zehni o'tkir, chet tillarini mukammal o'zlashtirgan va zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanishni yaxshi bilishi kerakligini qayd etdi. Shuningdek, mudofaa tizimini takomillashtirish yuzasidan mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi. Oliy bosh qo'mondon saf maydonida harbiy qismda mavjud jangovar texnikalar va qurol aslahalarini ko'zdan kechirdi va shu yerning o'zida harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarligiga bag'ishlangan ko'rgazmali mashg'ulotlar namoyish etildi. Mazkur harbiy qism 2018 yildan buyon aralash harbiy qism tarkibida faoliyat yuritib, bu yerda muddatli harbiy xizmatchilar 21 yo'nalish bo'yicha tayyorlanadi. 44.8 gektar maydonni egallagan ushbu qism 45 ta bino va inshootlarni o'z ichiga oladi. Harbiy qismda xizmatchilar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan bo'lib, bir vaqtning o'zida 500 nafardan ortiq harbiy xizmatchi amaliy va nazariy mashg'ulot o'tashi mumkin. 900 nafar askarga mo'ljallangan yotoqxona 6 ta binoni o'z ichiga oladi. Kapital ta'mirdan chiqarilgan askarlar oshxonasi esa 1200 askarni sig'dirish quvvatiga ega. Mamlakatimizning yangi mudofaa doktrinasiga muvofiq, bu yerda oziq-ovqat bilan ta'minlash bo'yicha outsourcing tizimi joriy qilingan. So'ng Shavkat Mirziyoyev harbiy qismdagi askarlar yotoqxonasini ko'zdan kechirib, yotoqxonadagi shart-sharoitlar bilan tanishdi. U yerda harbiy qismdagi iqtidorli askarlardan tashkil topgan badiiy havaskorlar jamoasi o'z ijod namunalarini namoyish etdi. Yagona ilm mening O'zbekiston, gullarga burkar yanim bog'u bo'ston. O'zing san odam mening, o'zing mehribon. Ajdodlar kutgan shu yurt O'zbekiston. Gar musofir kelsa eshik qoshiga, 10 kunlab mehmon qilgan o'zbekman. El yurtni chorlab nahorga oshiga, to'ylar qilib tinchimas o'zbekman. Koinotdan boqib ulug' millatga, Ulug'bek Mirzo o'tkir ko'zdekman. Tebratib uyg'onish davri beshigin, osmon bilimin ko'rgan o'zbekman. Ikki misra ruboyiga to'la ma'no joylab, Alisher Navoiy buyuk so'zdekman. Pat qalam bilan hamsani poylab, Sheriyat shahriga sulton o'zbekman. Har bir daqiqani bekor o'tkazmaslaring kerak. Ijod qilish uchun ko'p kitob o'qish kerak. Vaqtlaring umuman bekor o'tmasligi kerak. Nimaga desangiz, hayot shu bilan jo'shqinki, har bir daqiqamiz, har bir soatimizdan unumli foydalanamiz. Albatta, hozir sizlar xizmatdasizlar, lekin baribir sherda ham o'zlaringga mana shu ongli ravishda bilimlaringni ko'tarishlaring kerak, jismoniy tarbiyalaringga e'tibor qilish, jangovarlik o'rganishlaring kerak. Ertaga qaytganlaringdan keyin baribir o'rnak bo'lishlaring kerak. Prezidentimiz yotoqxonada xizmatchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishar ekan, viloyatdagi boshqa harbiy qismlarni ham mana shunday ta'mirlash bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatma berdi. So'ng yurtboshimiz mazkur qismda joylashgan aqlli ayvonchani ko'zdan kechirdi. Ushbu ayvonchadan qator badiiy adabiyotlar va planshetlar o'rin olgan bo'lib, xizmatchilar bo'sh vaqtlarida undan foydalanib, kitob mutolaa qilishlari va internet orqali axborot olishlari mumkin. Shavkat Mirziyoyev shu yerda qator masalalar yuzasidan mutasaddilarga tavsiya va topshiriqlar berdi. Xususan harbiylar orasida kitob mutolaasi bo'yicha Surxondaryo tajribasini targ'ib qilish kerakligi, axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish bo'yicha dastur tayyorlash lozimligi qayd etildi. Ofitserlarning o'rta maktablarga borib, tajribalari bilan o'rtoqlashishi kerakligi va bu o'sib kelayotgan avlod qalbida vatanparvarlik tuyg'usini yanada kuchaytirishga xizmat qilishi ta'kidlandi.
Harbiy qismda askarlarning sport bilan shug'ullanishi uchun ham kerakli sharoitlar yaratilgan. Xususan yaqinda foydalanishga topshirilgan sport majmuasi to'liq sport anjomlari bilan ta'minlangan. Davlatimiz rahbari so'zida davom etar ekan, harbiylar xalqimizning ma'naviy yetuk farzandlari bo'lishi kerakligi. Buning uchun shaxsiy tarkibning ma'naviy yetukligini, harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarligini yuksaltirish lozimligini, ular Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi kabi buyuk ajdodlarimiz vorislari ekanliklarini doimo his qilib, shunga munosib xizmat qilishlarini, yoshlarimiz vatanparvarlik, ona yurtga sadoqat tuyg'ularini ulardan o'rganishlarini qayd etdi. Inson doimo orzular bilan yashaydi. U esa bizni maqsad sari chorlab, bunyodkorlik, ezguliklarga yetaklaydi. Surxondaryoning Denov tumanidagi Bog'i Eram mahallasida zamonaviy Smart Kids maktabgacha ta'lim muassasasini foydalanishga topshirilishi bu yerdagi aholining orzulari ro'yobi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Uning qulayliklari, bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlari xalqona ibora bilan aytganda mahallada du-du gap bo'ldi. Ota-onalar bu bobolarning quvonchi cheksiz. Bola tabassumining sehri, kasb fidoilarining mehri mujassam bo'lgan bu maskanga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurdi va mazkur maktabgacha ta'lim muassasasining imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Davlatimiz rahbari Beyron tillari bilan she'r o'qigan bolajonlarni bunday yangi muassasa bilan qutlab, ularga sovg'alar taqdim etdi. Bugun bog'chaga borgan bola ertaga maktab va oliy ta'lim muassasasida tahsil oladi. U indinga yetuk mutaxassis bo'lishi uchun bugun amaliy ish qilish zarurligini prezidentimiz aniq misollar bilan tahlil qilib berdi. Va mazkur dargohni qurgan fermer faoliyatiga alohida to'xtalib, uni klasterga aylantirish orqali nafaqat bunday bog'chalarni bunyod etish, balki hududni oziq-ovqat ta'minotini arzonlashtirishga erishish mumkinligini asoslab berdi. Davlatimiz rahbarining bu yerda maktabgacha ta'lim sohasi xodimlari bilan bo'lgan muloqoti samimiy kechdi. Agar bu tizimni daraxtga qiyoslasak, bog'chada beriladigan ta'lim tarbiya uning ildizidir. Ildizlari baquvvat, iymoni, ma'naviyati mustahkam avlodni yengib bo'lmaydi. Ular vatan ravnaqida muhim o'rin tutishi alohida ta'kidlab o'tildi. Har bir xona bola psixologiyasidan kelib chiqib o'ziga xos tarzda jihozlangan. Avvalgi ta'lim dasturlarida tarbiyachi va ota-ona nima istashiga qarab mashg'ulotlar olib borilgan bo'lsa, bugungi kelib u ta'lim sifatini oshirish maqsadida bola nimani istaydi, uning qiziqishlarini rag'batlantirishga yo'naltirilgan dasturda mujassam bo'ldi. Shuning uchun bu bog'chada viloyatda ommalashtirilish lozim bo'lgan qator dasturlar sinovdan o'tkazilmoqda. Prezidentimizning farmoniga muvofiq bog'chalarda 3-7 yoshgacha bo'lgan bolalarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun siz tasvirda ko'rib turganingizdek to'garaklarni tashkil etilganligi ham shular jumlasidandir. Bu guruhimiz Manguberdi izdoshlari deb nomlanib, bu guruhda asosan bolalar vatanparvarlik ruhida tarbiyalanib, o'zlarini otalari xizmat qilayotgan harbiy qismga havas qilgan tarzda dastlabki tushunchalarni olishadi. Yana bir muhim masala bu davlat sherikchiligi asosidagi maktabgacha ta'lim muassasalarini barpo etishdir. Taqdim qilingan loyihada ayni paytda Surxondaryo vohasida ana shunday bog'chalardan 40tasi faoliyat yuritmoqda. Joriy yil so'ngiga qadar yana 53ta davlat sherikchiligi asosidagi maktabgacha ta'lim muassasalari foydalanishga topshiriladi. Ularda faoliyat olib borish uchun malakali kadrlarga bo'lgan talab oshib bormoqda. Shuning uchun viloyatdagi mavjud 9ta pedagogika kollejida zamon talabidan kelib chiqib o'qituvchi va tarbiyachilar tayyorlanyapti. Eng muhim ana shu mutaxassislar hisobiga 2,5 ming nafar bola maktabga tayyorlov guruhlarida o'qitilmoqda. Hozirda 6 yoshli bolalarning 70% maktabga tayyorlov guruhlariga jalb etilgan bo'lsa, 2021 yilga kelib bu ko'rsatkich 100%ni tashkil etadi. Bolalarni bog'chadan keyingi bosadigan birinchi qadamlari bu maktab bo'ladi. Maktabga tayyorlashda biz eng muhimi biz 5ta markaz asosida faoliyat yuritamiz. Undan tashqari gimnastika, karate to'garaklarida ham o'z faoliyatlarimizni olib boramiz. Prezidentimizning bog'chaga borgan bola bilan bormagan bolaning farqi bo'ladi. Maktabda bu juda katta rol o'ynaydi degan gaplari bizga shaxsan ruh bag'ishlaydi. Biz o'sha gaplaridan kayfiyat olgan holda o'z faoliyatimizni olib boramiz. Prezidentimizda 5ta tashabbuslardan ruhlangan holatda biz mana shu yerda hozir 5 tashabbus asosida to'garaklar tashkil qilganmiz. Kimdir masalan bolalarimiz teatr san'atiga qiziqadiganlar yoki musiqa san'atiga qiziqadiganlarga musiqalar yoki kitoblar va shu bilan birga sportning to'garaklarini tashkil etganmiz. Maktabgacha ta'lim tizimini rivojlantirishga qaratilgan 2ta modul mobil bog'chalarning taqdimoti ham o'tkazildi. Ularning biri avtobusda joylashgan bo'lib, uni ko'chma bog'cha deb atasak ham bo'ladi. Chunki bu bog'cha aholi talabidan kelib chiqib o'z yo'nalishini belgilaydi va o'zgartiradi. Ularda ish olib borish uchun mutaxassislar ham o'qitildi. Davlatimiz rahbari bu loyihaning bugungi kun uchun dolzarbligiga ahamiyat berar ekan, hech bir bola e'tibordan chetda qolmasligini aytib o'tdi. Nima uchun bu mobil bog'cha avtobusda joylashgan degan savol tug'ilishi tabiiy. Buning sababi Surxondaryoning uzoq qishloqlarida
kichik qishloqlarda, ayrimlarda 10 tagacha, ayrimlarda 20 tagacha, goh joylarda esa 5-10 tagacha bog'cha yoshidagi bolalar bor. Ularni maktabgacha ta'limga qamrab olish uchun mana shu loyiha hayotga tatbiq etilyapti. Ko'rib turibsiz, bu yerda bolalarni dars o'tishi hamda mashg'ulotlar olib borishi uchun barcha sharoitlar muhayyo etilgan. Yana bir afzal jihati, mazkur mobil bog'chaning elektr, suv hamda kanalizatsiya tizimi mahalliy tizimga bog'liq emas. U lokal tizimda joriy etilgan. Mana bu yerda bolalar mashg'ulotlarni o'tib bo'lgandan so'ng ular uchun mana bu yerda o'yin maydonchalari tashkil qilingan. Siz ko'rib turgan mana shu avtobusdagi mobil bog'chalardan hozir respublikamiz bo'yicha 16-tasi sinov tajriba tariqasida hududlarga yuborilgan. Yana bir loyiha dengiz konteyneri deb nomlangan bo'lib, olis tumanlarda aholining uzoqini yaqin qilish maqsadida tashkil etilgan. Prezidentimiz uning sharoitlari bilan tanishar ekan, qurilish materiallarining sifati, har bir detalda Surxondaryoning iqlim sharoitini hisobga olish zarurligiga alohida e'tibor qaratdi va loyihani bugungi zamon uchun mos, juda maqbul ekanligini aytib, uni yanada takomillashtirish yuzasidan amaliy takliflar berdi. Bu texnologiyani o'rganib, hozir o'zida lokalizatsiya qilib ishlab chiqarish yo'li qo'yamiz. Bu yerda maxsus ko'piklanuvchi polipropilen moddadan ishlab chiqiladi. Buni foydali taraflari bu juda ham yengil, yonmaydi. Hidlar hid chiqarmaydi va zararli toksik moddalarga ega emas. Bu butun dunyoda foydalanib kelishyapti. Biz endi joriy qilyapmiz. Foydali taraflari bu yerda shurub, gayka, bolt degan narsa ishlatilmaydi. Shuning uchun bu yerdagi ishlayotgan ayol bog'cha opalarimizga ham juda ham qulay bo'ladi. Siz ko'rib turgan mana shu mobil bog'cha 10 kun muddatda qurilgan bo'lib, u 60 nafar bolaga mo'ljallangan. Taqdim qilingan loyihada uning quvvatini 120 nafarga olib chiqish ko'zda tutilgan. Bu loyiha Maktabgacha ta'lim vazirligi va O'z avtosanoatning texnik va moliyaviy ko'magi yordamida hayotga tatbiq etilmoqda. An'anaviy bog'chani qurish va jihozlash uchun har bir bolaga 44 million pul sarflansa, bu mobil loyiha uchun xarajat har bir bola boshiga 6.1 million so'mni tashkil etadi. Dengiz konteynerlar temirdan iborat bo'lganligi uchun biz xalq tilida termiz deb aytishimiz mumkin. Shuni shu termiz xususiyatiga ega bo'lgan poliuretan degan maxsus qurilish materiallari bilan biz qoplab chiqamiz. Bundan tashqari pol isitish tizimini qo'llaymiz. Sovuq kunlarda ham sovqotib qolishmaydi. Jazirama issiqda bo'lsa, o'zimizda ishlab chiqarilayotgan konditsionerlar bilan maxsus biz ta'minlaganmiz. Yozgi maydonchalarni ham biz nazarda tutib, mana avtosanoat tizimidagi korxonalarda ko'rib o'tganingizdek sharoitlar qilib beryapmiz. Tashqarida ham dars qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi yoshlarimiz. Prezidentimiz yana bir masalaga alohida urg'u berdi. Ya'ni ta'lim sifatini oshirish va jahonda tan olingan metodik qo'llanmalarni amaliyotga tatbiq etish ayni kunda chuqur ma'noga ega. Ayniqsa bunday zamonaviy uslublarni tizim rivoji uchun ahamiyati, vatan uchun munosib farzand tarbiyalashdagi o'rni muhimligi ta'kidlandi. Bor ekan u, yo'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan. Hozirgina biz mana muhtaram prezidentimizga bolalik kunlarimda loyihasini taqdim qildik. Mazkur loyiha va O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan. Mazkur loyihaning asosiy maqsadi bolajonlarimizga o'zimizning milliy ertaklarimizni yangi talqinda taqdim etish va eng asosiysi mazkur ertaklarimiz bizning Telegram kanal, YouTube kanal va Facebookda mutlaqo bepul o'rnatilgan. U yerga xohlagan onajonlarimiz, yosh onalar kirib farzandlariga mazkur ertaklarni qo'yib berish imkoniyatiga ega. Qolaversa barcha maktabgacha ta'lim muassasalariga mana shunday mana maktabgacha ta'lim muassasalari ta'lim jarayonini mavzuli rejalashtirish qo'llanmasi ishlab chiqildi. Bu har bitta guruhga alohida ishlab chiqilgan. Mana bugun bu loyihani ham albatta muhtaram prezidentimizga taqdim qildik. Ular ham o'zlarini tegishli ko'rsatmalarini berdilar va mazkur masalada yanada ko'proq ishlashimiz to'g'risida ta'kidlab o'tdilar. Davlatimiz rahbari tashrif buyurgan mazkur obyektning ushbu hududdagi ijtimoiy ahamiyati qay darajada? Bu haqida oddiy odamlar, ayniqsa farzandi bog'cha yoshida bo'lgan aholining fikri va kayfiyati qanday? Yangi bog'cha qurilgan ekan. Biz bundan aholilar juda ham xursandmiz. Bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. Buni ko'rib juda xursandmiz. Farzandlarimiz nafaqat o'zbek tili, rus tili, ingliz tillarini o'rganib, qizchalarimiz esa badiiy gimnastika bilan shug'ullantirayotganligini ko'rib, juda aholimiz xursand bo'lyapti bundan. Mana biz yoshligimizda bunaqa bog'chalar bo'lmagan. Hozir bahri dilim ochiladi. Avvallari mana farzandlarimiz
uzoqdagi bog'chalarga borardi. Mana hozir men juda ham xursandman. Oldimizda bog'cha ochildi. Ko'chadan chiqib so'rasangiz ham mana xalqimiz, mana ayollar juda ham xursand. Bunaqa shart-sharoitga, bog'cha shunaqa bog'chalarga juda ham hozir xursand bo'lgan. Shunday sharoiti bor bog'chadan juda ham mamnun ayollarimiz hozir. Avvallari bolalar bog'chaga boramiz, injiqlanardi. Bormayman bog'chaga deb qo'yardi. Mana hozir bog'chaga borsam, ertalabdan turib oladi, xursand. Oy, jon bog'chaga boraym. Shunday xursand bo'ladi. Uni xursandligini ko'rib, men o'zim xursand bo'lib ketaman. Bog'chaga muhtaram prezidentimiz bizning oilaviy tadbirkorligimizga yuqori baho berdi. Biz bundan juda ham katta kuch-quvvat oldik. Bundan-da ko'proq ishlashga chorladi. Mana biz fermer xo'jaligimizni keltirilgan foydasini hisobidan, davlatimiz tomonidan berilgan imtiyozli kreditlar hisobidan 4 milliard 750 million so'mga ushbu bog'chani qurib bitkazgandik. Fermer xo'jaligimiz faqat paxtaqal yetishtirish bilan shug'ullanib qolmasdan, chorvachilik bilan, transport xizmati ko'rsatish bilan, harbiy xizmatda outsourcing xizmat ko'rsatish bilan, qishloq xo'jalik mahsulotini eksport qilish bilan ham shug'ullanib keladi. Biz o'zimizdan olgan foydamiz hisobidan kelgusida klaster qilmoqchimiz, sutni qayta ishlash, bundan tashqari baliqchilikni rivojlantirmoqchimiz. Mana hozir harbiy qismda tasarrufidagi 200 gektar baliq ko'lini bizga klaster usulida beradigan bo'ldi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Kelgusida yangi ish o'rinlari yaratish, investitsiyalar olib kirishlar bo'yicha keng ko'lamda ishlar olib boramiz. Prezidentimizning hududlarda bo'lishi, aholi bilan bo'lgan muloqotida bir ibora ko'p e'tirof etiladi. Ya'ni xalqimizning roziligiga erishish. Bunda chuqur o'ylangan hikmat bor, ishonch bor. Ana shu ishonch lavha boshida aytganimizdek odamlarning orzulari ro'yobga chiqishiga kuch bag'ishlaydi. Bu Denovning uzoq hududlardagi odamlarning dilga yaqin hayotiy gaplari. Denovdagi zamonaviy ishlab chiqarish majmuasi. Davlatimiz rahbari bu yerdagi ilk to'qimachilik klaster korxonasiga kelib, uning ishlab chiqarish imkoniyatlari bilan tanishdi. Bundan bir yil avval 6 gektardan iborat ushbu hudud tashlandiq joy desa hech kim ishonmas. Xat ko'targan zamonaviy korxonada qiymati 20 million dollarlik loyihaning ayni birinchi bosqichi ish boshladi. Ayni paytda klaster usulida ipkalava ishlab chiqarilmoqda. Yiliga 6300 tonna mahsulot ishlab chiqarishga qodir korxonada joriy yil sentyabrga qadar 46.7 milliard so'mlik ipkalava chiqarilib, undan 216 ming tonnasi eksport qilingan. Korxonada 320 ta yangi ish o'rinlari tashkil etildi. Prezidentimiz korxona faoliyati bilan bevosita tanishar ekan, qishloq xo'jaligida klaster tizimining ahamiyati mohiyatiga to'xtaldi. Aslida bunday ezgu g'oya davlatimiz rahbarining 2017 yil 10-11 fevral kunlari Surxondaryoga tashrifi chog'ida berilgan edi. O'shanda viloyatning har bir tumanida zamonaviy klasterlar tashkil qilish taklifi ilgari surilgan edi. Prezident topshirig'i bajarildi. Ham iqtisodiy, ham ijtimoiy tomondan samarador bo'lgan bunday tizim dastlabki qadamdayoq real natijalar bilan o'z isbotini topyapti. Dehqonning mehnati avvalgidek yarimchala xomashyo ko'rinishida, inson mehnatini yerga uradigan arzimagan baholarga emas, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendiga munosib, tayyor va bozorda xaridorgir, yuqori qiymatli mahsulot shaklida sotiladi. Bunday yondashuv odamlarga naf keltirishi bilan ham afzal. Ana shunday sharoitdagina tadbirkor ham ishonch bilan katta biznesga qo'l ura oladi. Aytish lozim, bundan bir necha yil oldin viloyatda ipkalavani qayta ishlash ko'rsatkichi juda ham past edi. Joriy yilda bu ko'rsatkich 10%, kelgusi yilda esa 30%ga yetkazish ko'zda tutilgan. Shvetsiya, Yaponiya, Turkiya texnologiyalari asosidagi ishlab chiqarish sifat tamoyiliga ham kafil bo'ladi. Viloyatda qiymati 107 million dollarlik ana shunday 10 ta yirik korxona 2020 yilda ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Prezidentimiz tadbirkor bilan muloqot qildi. Ikkinchi bosqich bo'yicha joriy yil yakuniga qadar ishga tushiriladigan tikuv fabrikasida 300 dan ortiq xotin-qizlar doimiy ish o'rniga ega bo'ladi. Shuningdek, bu yerda matoni to'qish, bo'yash korxonasi ham tashkil etiladi. Jahonning nufuzli brendlari texnologiyalar bilan jihozlanadigan korxonada 5 million pagon metr gazlama ishlab chiqarilishi
qurilishi rejalashtirilgan. Klaster tarkibidagi jami loyihalarga 30.8 million dollar ajratilgan. Umuman viloyatda ana shunday real harakatlar tufayli 2020 yilda paxta tolasini 100% shu yerning o'zida qayta ishlashga erishiladi. Davlatimiz rahbari viloyatda barpo etiladigan har bir klaster xoshida 10 ming bosh qoramol parvarishlanadigan chorvachilik komplekslarini tashkil etish bo'yicha topshiriq berdi. Bunday yondashuv esa bozorlarda go'sht narxi asossiz ravishda oshib ketishining oldini oladi. Albatta, bu boradagi ishlarni tezlashtirish kerak. Har bir joy, har bir yer odamlarni boqishi kerak dedi davlatimiz rahbari. Yana bir jihat, bunday sanoat korxonalari aholini ish bilan ta'minlash kabi masalalarga ham yechim bo'ladi. Shu bilan birga klaster xoshida 200 o'rinli ko'p tarmoqli tibbiyot klinikasi, 100 o'rinli interfaol zamonaviy bog'cha barpo etiladi. Shu yerning o'zida prezidentimiz e'tiboriga viloyatda 2019-2021 yillarda qishloq xo'jaligi tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan loyihalarning borishi haqidagi taqdimotlar havola etildi. Qishloq xo'jaligida zamonaviy yondashuv hamisha dolzarb, yer bor, salohiyat bor. Undan oqilona foydalanish lozim. Qishloq xo'jaligi vazirligi va VCG xalqaro konsultativ kompaniyasi tomonidan yurtimiz dalalarida yetishtirilgan sarxil meva va sabzavotlar hosili eksport salohiyati, jahon bozoridagi talab va taklifni o'rganish tahlillari haqida batafsil aytib berildi. Surxondaryo iqlim sharoitidan kelib chiqib, imkoniyatdan unumli foydalanish, qishloq xo'jaligida tez pishar eksportbop ekin turlarini ko'paytirish lozimligi qayd etildi. Tahlilchilar tomonidan xususan bodom, uzum, olma, lobiya, mayiz kabi mahsulotlar eksportini oshirish rejasi haqida fikr yuritildi. Davlatimiz rahbari viloyatning salohiyati haqida gapirar ekan, yangi bozorlar topish, mahsulot yetkazib berish hajmini oshirish yuzasidan aniq reja ishlab chiqish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, Surxon sharoitida limon ekishni ko'paytirish borasida aniq topshiriq berdi. Shu yerning o'zida Denov shahrini istiqbolli rivojlantirish bosh rejasi prezident e'tiboriga taqdim etildi. 72 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladigan Denov so'nggi yillari yanada kengayib, 2030 yilga borib uning maydoni hozirgi 1515 gektardan 2025 gektarga yetadi. Yangi rejaga ko'ra, eski ko'rimsiz ko'chalar va binolar o'rniga zamonaviy ko'p qavatli uylar, maktab va bog'chalar quriladi. Amfiteatr, park va xiyobonlar barpo etiladi. Shahar markazida joylashgan 17 asrga tegishli Said Otaliq madrasasi va qal'a joylashgan hududda hunarmandchilik madaniy ma'rifiy markazi barpo etiladi. Shaharda odamlar uchun har tomonlama qulay bo'lgan uy-joylarni qurish zarurligi ta'kidlandi. Denov shahar markaziy ko'chalaridagi tirbandlikni bartaraf etish, yo'llarni rekonstruksiya qilish bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. Shunday qilib, tez orada qadimiy Denov o'zining yangi va zamonaviy davrini boshlaydi. Bugun zamon bilan hamnafas bo'lish, ishlab chiqarishni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratish va investitsiyalarni keng jalb etish davr talabi. Bu borada Surxondaryoda aytishga arzigulik yangiliklar ko'p. Davlatimiz rahbarining har safar viloyatga qilgan tashrifi ulkan loyihalarning hayotda haqiqatga aylanishiga turtki bo'lmoqda. Masalan, siz ko'rib turgan ushbu yirik sement ishlab chiqarish korxonasi ham avval reja edi. O'tgan yilning aprelida prezidentimiz viloyatga qilgan tashrifi chog'ida amalga oshirilishi lozim bo'lgan loyihalar bilan tanisha turib, ushbu korxonani tashkil qilish borasidagi tashabbusni qo'llab-quvvatlagan edi. Oradan qariyb 1,5 yil vaqt o'tdi. Ko'rib turganingizdek, endi Surxondaryoning faqat Sherobod tumanida emas, balki Jarqo'rg'onida ham sement ishlab chiqaruvchi korxona faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu yerga Germaniya, Avstriya, Rossiya va Xitoydan uskuna va jihozlar keltirib o'rnatilgan. Davlatimiz rahbari viloyatdagi amaliy ishlar, xalqning turmush sifatini yanada yaxshilashga qaratilgan ko'plab loyihalar bilan tanishish asnosida Jarqo'rg'onda qurilgan yangi Surxon Sement Invest xorijiy korxonasini ham borib ko'rdi. Prezidentimiz zavodda amalga oshirilgan ishlarni ko'zdan kechirar ekan, qurilish materiallarini to'liq mahalliylashtirish, ishlab chiqarish jarayonida dunyoda amaliy jihatdan o'zini oqlagan texnologiyalardan foydalanish zarurligiga alohida e'tibor qaratdi. Investitsiyalarni to'g'ri va samarali jalb etishning o'ziga xos jihatlarini sanab o'tdi. Bu borada avvalo sifat muhimligi ta'kidlandi. Asosiysi, dedi prezident, hududlarda sanoatni rivojlantirish va aholini ish bilan ta'minlashdir. Zavodimizning asosiy afzalliklari deymizmi yoki eng ustun jihatlari bittasi yuqori markali sementlar ishlab chiqarish. Ya'ni o'ziga xos jihati 400 marka, 500 marka, 600 marka sement ishlab chiqarish imkoniyati yaratildi. Va ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni avvalo biz ichki bozorga va ehtiyojlarga qarab biz eksportga
mo'ljallayapmiz. Surxondaryo viloyatida qurilish industriyasida o'ziga xos yangilik, ya'ni ushbu o'ziga xos qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi klaster umuman Markaziy Osiyoda o'zini oqlagan. Bu yerda dunyoning eng ilg'or mamlakatlaridan texnologiyalar, energiya tejamkor uskunalar olib kelib o'rnatilgan. Ya'ni Germaniya, Avstriya, Xitoy, Rossiya kabi mamlakatlardan ko'rib turganingizdek, mana bunday ulkan texnologiyalar o'rnatildi. Eng muhimi, kelajakda mazkur zavod hududi yanada kengaytiriladi, ya'ni 84 gektar yer maydonida 6 ta loyihani amalga oshirish ko'zlangan. Bu bilan esa yana minglab ish o'rinlari yaratiladi. Shu o'rinda korxona haqida qisqacha ma'lumot. Zavod hududi 23.1 gektarga teng. Loyihaning umumiy qiymati 157.2 million dollarni tashkil qiladi. E'tiborlisi, uning yarmi chet el investitsiyasi bo'lsa, qolgan qismi xorijiy kredit liniyalari hissasiga to'g'ri keladi. Loyiha 2 bosqichdan iborat bo'lib, dastlab yiliga 450 ming tonna sement ishlab chiqariladi va mahsulotning 250 ming tonnasi eksport qilinadi. Shuningdek, 700 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Ikkinchi bosqichda 65 million dollarlik investitsiya yo'naltirish ko'zda tutilgan. Natijada yiliga 700 ming tonna sement ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'ladi. Umumolganda ushbu yirik loyihalarning hayotga tatbiq etilishi natijasida 2020-yilning 4-choragiga qadar bu yerda 1 million 100 ming tonna sement ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bundan 750 ming tonnasi eksportga yo'naltiriladi. Bu qariyb 45 million dollar demakdir. Qolaversa yana 1225 kishi ish bilan ta'minlanadi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbarining e'tiboriga viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirishga doir ko'plab loyihalar ham havola etildi. Xususan, Jarqo'rg'on tumani hududida neftni qayta ishlashni yanada rivojlantirish ko'zda tutilmoqda. Ushbu loyihaning darzabligi shundan iboratki, biz bu Surxondaryo viloyatidagi neft konlaridan olayotgan neftimizni Buxoro zavodimiz yoki Farg'ona zavodida qayta ishlash imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun investorning taklifi bo'yicha yangi qo'shma korxona bu mavjud Jarqo'rg'on neftni qayta ishlash zavodini modernizatsiya qilish orqali tashkil etiladi. Ushbu zavodda biz Euro 5, Euro 4 markali yoqilg'i mahsulotlarini ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu birinchi navbatda shuni aytib o'tishim kerakki, Surxondaryo viloyatidagi ushbu konlar bu juda eski konlar hisoblanadi. Ularning eng birinchisi 1935-yilda ochilgan, eng oxirgisi 1985-yilda ochilgan konlar. Yaqinda biz 2010-13-yillarda biz yana qo'shimcha ishlar olib bordik, lekin unchalik yaxshi natija bermagan bu konlar. Chunki bu konlardagi neftni og'irligini hisobga olgan holda bunga juda yuqori texnologiyalarni qo'llash talab etiladi va yuqori mablag' sarflanishi talab etiladi. Shuning hisobiga hozirgi kunda xorijiy investor o'z mablag'lari hisobiga 145 million dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiyani jalb qilgan holda ushbu loyihani amalga oshirishni taklif qilmoqda. Davlatimiz rahbariga ushbu loyihani taqdimot qilganimizda bu loyihani dolzarbligini belgilab o'tdilar. Chunki bu loyihani hisobiga biz yer qa'ridagi mavjud zaxiralarni to'laligicha yer ustiga qazib chiqarib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Shuning uchun ushbu ishlarni yana ham jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berib o'tdilar. Loyihalar hududning iqtisodiy salohiyatini rivojlantirishga qaratilgani bilan bir qatorda odamlarga qator qulayliklarni yaratish bilan ahamiyatli. Boisi yangi texnologiyalar asosida yo'l qurishga doir 22 million dollardan ziyod loyiha ham aynan Surxondaryoda amalga oshiriladi. Taqdimotlarda viloyat sanoatini rivojlantirishning istiqbollarini ham ko'rish mumkin. Ma'lum bo'lishicha, 2019-2020-yillarda Oltinsoy, Muzrabot, Qiziriq va Boysun tumanlarida 105 ta yirik sanoat loyihalari amalga oshiriladi. Shuningdek, viloyatga investitsiyalarni jalb etishni yanada kengaytirish va eksportni rivojlantirishga oid ko'plab tashabbuslarga qo'l uriladi. Surxondaryo viloyatining 2019-2021-yillarda investitsiya dasturi doirasida biz jami qiymati 4 milliard dollardan yuqori bo'lgan 832 ta loyihani, ya'ni so'mdagi ekvivalentda bu 37 trillion so'mni tashkil etadi. Shu 832 ta loyihani amalga oshirish rejalashtirilganmiz. Shundan mo'ljallash manbai 70% ya'ni 3 milliard dollardan yuqori bo'lgan mablag' sanoat korxonalarini tashkil etish, sanoat ishlab chiqarishni tashkil etish loyihalariga e'tibor berilgan va xuddi shunda mo'ljallash manbai nuqtai nazaridan biz ko'proq to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarga e'tibor berib, u ham bu jami qiymatning 80% ni tashkil etadi. Hududiy investitsiya dasturi doirasida biz to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarga to'xtaladigan bo'lsak, biz 2019-2019 yil
şekilde 200 milyon dolardan koprok harcın sitesi cevaplaşır rejelaştırılgımız ve 2019 20. yıllarda bunun kamında 1,5 2 baravardan ölçüşü yani 2020 yılda 350 milyon ve 2021 yılda 410 milyon dolardan yukarırak harcın istitseler cevap kılış rejelaştırılgı. Yani dastur, maskur dastur doyurası da. Ve albatta bu bizning to'liq Surxondaryo viloyatining imkoniyatlarini aks etmaydi. Bu yetarli raqam emas. Istiqbolda bu loyihalar albatta soni va qiymat jihatdan albatta ko'payib boradi. Surxondaryoda 2019-2025 yillarda charm poyabzal sohasi bo'yicha 68 million dollardan ziyod 24 ta loyiha amalga oshiriladi. Qolaversa, elektrotexnika sanoatini rivojlantirish ham rejalashtirilgan. Viloyatning ichimlik va oqova suv tizimlarini rivojlantirish ham dolzarb masala. Taqdimotlarda ana shunday amaliy ishlar rejasini ham ko'rish mumkin. Darvoqa, davlatimiz rahbarining viloyatga qilgan avvalgi tashrifida Sharg'un shahrini kompleks rivojlantirishga oid vazifalar belgilab berilgan edi. Oradan qisqa vaqt o'tdi. Bugunga kelib, amaliy ishlar boshlab yuborilgan. Bugün muhtaram prezidentimizga biz Sharg'un shahrini bugungi holatda bosh rejasi bo'yicha taqdimot qildik. Bizga muhtaram prezidentimiz tomonidan joriy yil 30-aprel kuni Sharg'un ko'mir koniga kelib bergan topshiriqlarda Sharg'un shahrini bosh rejasiga o'zgartirishlar kiritish, bu yerda ko'p qavatli uylarni qurish eng asosiysi oqova suv tarmoqlarini tortish va Sharg'un shahri aholisiga ichimlik suv tarmoqlarini tortish bo'yicha ko'rsatma bergan edilar. Mana bugungi kunda biz mana shu 4-5 oy davomida Sharg'un shahriga 13,5 kilometr oqova suv tarmoqlarini asosiy yo'nalishini tortib oldik. Hamda 13 kilometr ichimlik suv tarmoqlarini tortib oldik. Bu yerda Sharg'un shahrini bugun biz qaytadan bosh rejasini ishlab chiqdik. Topshiriq asosan bu yerda ijtimoiy soha obyektlarini joylashtirib chiqdik. 7 ta maktabgacha ta'lim muassasalari qaytadan rekonstruksiya qilindi. Mana shu 4 oy davomida 5 ta maktablarimiz qaytadan rekonstruksiya qilindi. 250 o'rinli madaniyat saroyini qurib foydalanishga topshirdik hamda 135 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasini foydalanishga topshirdik va shuni yonlarida mana shu ko'chamizda shahar oilaviy poliklinikasini ham qurib foydalanishga topshirdik. Bundan tashqari muhtaram prezidentimiz topshiriq bo'lgan ediki, bu yerda shu kam ta'minlangan oilalarga ko'p qavatli arzon uy-joylarni qurish bo'yicha U shahar qurilish invest buyurtmachiligi asosida 4 ta 5 qavatli uylarni biz bugungi kunda 5-chi qavatini qurib, xudo xolasa mana shu yil yakuni bilan 4 ta 5 qavatli domni foydalanishga topshiramiz. Muhtaram prezidentimiz tomonidan tegishli ko'rsatmalar berildi. Mana shu ishlarni sifatli bajarish, muddatidan oldin bajarish va qo'shimcha mana shu ijtimoiy soha obyektlarini qurish va mana shu bu yerdagi tashqi kommunikatsiya ishlarini ham jadallashtirish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi. Surxondaryo tobora o'zgarmoqda. Deyarli har kuni u yoki bu sohada yangi tashabbuslar amalda namoyon bo'lyapti. Loyihalarni ko'zdan kechirar ekan, prezidentimiz har bir amaliy ishning dolzarbligi, mohiyati va istiqbollarini tahlil qildi va ularni o'z muddatida sifatli bajarish bo'yicha fikrlarini bildirdi.